Ko'pchilik so'raydi, o'ntak ramyonni qanaqa qilib tayyorlaysiz, videosini qo'ying deb. Хотя men upakovkasini orqasida yozilgan bo'ladi. Men baribir bilmaydiganlar bor ekan. Shunga hozir video qo'yaman. Mana bu lapshasini qaynatib oldim. Lapshasini qaynatib olib, suvini to'kib tashlash kerak buni. Suvini to'kib tashlab, mana lapshani o'zi qoladi. Sosini solamiz. Mana bu pripravasini upakovkasida yozilgan. Nima bilan, lapsha bilan birga qaynatinglar deb, lekin men buni qaynatib bo'lgandan keyin отдельно solaman. Ikki aralashtiramiz. Bunday qilib aralashtirib, yaxshilab aralashtirib tashlash kerak. Keyin tuxum qovurib oldim. Mana shunaqa. Tuxumni sarig'ini endi o'zingizlarning xohishingizga qarab qovurasizlar. Men yumshoq qovuraman. Nimaga deganda, bunda men bu lapshaga sarig'ini to'kib olaman deyman, bunaqa mazali bo'ladi. Sizlar qotirib, yaxshilab pishirib, qovurib yesanglar ham bo'ladi. Hamma o'zini vkusiga qarab. Ramyon yemaganimga 3 hafta bo'ldi. Sababi yuzimga peeling qilgandim, achchiq yeyish mumkin emas edi. O'shanga yemay yurgandim. Bu yegim kelib ketdi. O'zini yesam mazali.